iPhone oldim o'zim ham bilmayman. iPhone olgan kunimdan boshlab bari yaqinlarim kontaktiga kibr deb sahranit bo'ldim. Gapirsam kamsitgan, gapirmasam mensimagan bo'lib qoldim. Eng yomoni iPhone olsam mazza bo'ladi dedim, lekin faqat mazah bo'ldim qoldim. Oshna g'aynilar bilan o'tirib olsak faqat telefonni zaryadi haqida gap ketadi xolos. Redmichilar shunaqa gapga berilib ketadi, ularni to'xtatib ham bo'lmaydi. Lekin eng qizig'i umuman telefonni kamerasi haqida umuman gapirishmaydi. Ammo men ham yomon qilaman. Hamma tarqab ketayotgan paytda kelinglar bitta rasmga tushib olaylik. Ko'zimdan ham tiniq oladi deb bitta hammani o'pshi rasmga olaman. Shu bo'yi qaytib ko'rishmaydi. 2 oy yalinib yuradi. Qachon tashlab berasan o'sha rasmlarni. Men ham 2 oy yalintirib sekin o'chirib beraman. Yaqinda bitta o'rtog'imning to'yi bo'ldi. Telefonimni oxirgi marta to'yga ketishda ushlaganim esimda. Qaysidir bitta bola olib ketdi, shu bo'y to'ydan keyin oldim. Bechora telefonni ushlab ham bo'lmaydi. Ustida to'tta tuxum ham qaynatsa bo'laveradigan darajada isib ketgan. Hali